Shug'ullanayotgan barcha fermerlar, mana biz Краснодарский край dan Samarqand viloyatining Payariq tumaniga 30 ga yaqin eng yuqori, eng sifatli urug'lik bug'doylarni olib kelib ekkanmiz. Shu sortlarni ichida hammaga tanish Alekseyevich, Bagrat, Graf, Stil 18, Yermolovka, Sistema navlarini ham olib kelganmiz. Biz hozir ayni paytda mana shu yerda Izumrud sorti ekilgan. Buni o'rtacha hosildorligi 130 sentnerni tashkil qiladi. Mana shuni biz noyabrning oxirida ekkanimizdan keyin dekabrni boshlarida sug'orish tizimini qo'lladik. Sug'orish tizimini ko'rib turganingizdek, hozir sprinkler atrofida bu sistema 12 metr diametr atrofida to'liq suvni purkab beradi. Mana ko'ryapsiz, har 12 metrda отдельно отдельно sprinkler turibdi. Bu sug'orishimizdan maqsad, qancha yomg'irlatib sug'orsak, g'allaning hosildorligi shuncha oshib boradi. Mana shu bug'doyni tayyorlash texnologik sistemasida traktor bilan дискобарана qilib yerni tayyorlangan. Tayyorlash jarayonidan keyin 110 kilo atrofida sepilgan bo'lsa, 150 kilo amofos bilan ekilgan. Mana shu yerga birinchi oziqamiz fevralning oxirlarida yerning temperaturasi 12 gradus bo'lgan holatda karbamid bilan 150 kilo gektariga oziqlantirganmiz. Ikkinchi oziqamiz аммиачный селитра. Bu разбрасыватель texnikasi bilan mart oylarining o'rtalarida 150 kilogrammdan sepilgan. Bundan keyingisi esa to'liq kimyoviy ishlov berdik. Bu kimyoviy ishlov berishimizda zangga qarshi, o'tlarga qarshi, gandamaklarga qarshi to'liq опрыскиватель lar bilan химобработка larda ishlarni olib bordik. Bizga mana shu barcha kimyoviy preparatlarni Bog'bon Agro marketi taqdim qildi. Keyingi qishloq xo'jaligi ishini bajarilishida biz iyunni 25-dan 1 iyulgacha to'liq yig'ishtirish, o'rim yig'imni davom ettiramiz. Hurmatli o'zbekistonlik fermerlar, siz eng yuqori, eng sifatli urug'lik bug'doylarning Samarqand viloyat Bog'bon kompaniyasidan to'liq xarid qilishingiz mumkin. To'liq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun ekranda chiqqan raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin.